O'zbekistonning barcha viloyatida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik haftalik ob-havo ma'lumotini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doimo qo'llasin. O'zgidromet markazi 4-aprel kungi ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston, Silkas, Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shahrida 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja iliq, kunduzi 18-23 darajalik bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shahrida 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik, kunduzi 18-23 darajalik bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shahrida 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja, kunduzi 20-25 darajalik bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shahrida 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik bo'ladi, kunduzi 20-25 darajalik bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shahrida 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 daraja, kunduzi 18-23 darajalik bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.